Bir kuni bir mahallaning zodakoni, ya'ni kattasi ekan, shu xohlagan ishini qilar ekan-da, xohlagan narsasini tortib olar ekan, xohlasa berib yuborar ekan, mana shunaqa bir zo'ravon inson ekan. Bir kun bir qishloqdan o'tib ketayotsa, bir bog'bon anorini chopib turgan ekan. Qarasa, anor shunaqa bir solgan. Bog'bonga aytibdiki, "Suving bormi?" debdi, chanqab ketdim. Desa, "Yo'q, suv yo'q." "E bu anori qanaqa sug'orasan-sa, bizning yerlarimiz lalmi, osmondan tushgan suv bilan bo'ladi. Suv yo'q bizda." "Bo'pti, bir anoringni sharbatidan ber, ichi" desa, haligi bobon ham xolis inson ekan, darrov anori qisib sharbatidan beribdi. Ichsa, biram shirinmish, shunaqa shirin ekanki, unaqa anor suvini ichmadi. Keyin shu zahoti endi zo'ravon-ku, dedi-ki, "Hozir tortib olaman bu bog'ini. Shunaqa zo'r bog'i bor ekan, anorlari o'sib yotibdi, shirin ekan, buni sotsam boy bo'laman", debdi-da, bobonga aytibdi, "Bobon, bunga to'ymadim, yana bitta anorni ezib ber", debdi. "Xo'p bo'ladi", debdi-da, "yana bitta anorni ezib ber." Shundoq esa biram achchiqmish, biram nordonmish, bunaqa narsa yemagan ekan, ichmagan ekan. Bobondan so'rab, "Demang, qara, qayerdan olding bu anorni? Mana shu daraxtdan oldim." "Oldingisini-chi?" "Oldingisini ham shundan oldim." "Qanaqa qilib bu achchiq nordon bu? Oldingisi shirin edi-ku", desa, "Bilmadim, balki sizning niyatingiz buzilgandir", debdi. Shunda haligi inson o'ylab qoldi, "Nima degani niyatim buzildi?" Keyin o'ylabdi, "To'xta, birinchi ichganimda suvsaganim uchun ichdim, rozi bo'lib berdi. Lekin ikkinchi ichishimdan oldin uni tortib olaman deb niyat qildim." Keyin aytdiki, "Yana bir marta ezib ber, agar imkon bo'lsa senga. Bog' bu. Tipdi, yana bitta o'sha daraxtdan anorot ezib suvini chiqasa, yana shirin bo'lib qoldi." "E, bobon, sen avliyomisan? Karomat bo'lyapti, birini ichsam shirin, birini ichsam nordon, sho'r" deganda, "Aka, niyatingizni yaxshi qilgandirsizlar" degan ekan. Uchinchisida tortib olish niyatidan qaytgan ekan. Shuning uchun niyatimiz to'g'ri bo'lsa, yeyotgan taomimiz ham shirin bo'ladi. Niyatimiz buzuq bo'lsa, taomimiz ham ana shunaqa holatga tushib qoladi.